Assalomu alaykum qadirdonlar. Universal mavzu kanalini doimiy kuzatuvchilari, galdagi video mebel haqida bo'ladi, ya'ni ishlatilgan mebellar haqida. Xo'p, mana shu mebellar bilan hozir tanishtiramiz. Mana bu yerda manejlar bor, mana bu ichkarida esa kravatlar hamda stenka, tyurmo. Videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ysangiz, sizdan g'oyatda minnatdor bo'lgan bo'lar edim. Avvalambor adres haqida ham tushuntiraman. Adres Namangan shahri 5-mikroyonda joylashgan Yashil bozor nomli bozorning ichidagi eski bozor hisoblanadi. Qani unda boshladik. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Xo'p, endi mana bu narsani narxini tanishdan boshlaymiz. Bu o'zi kiyim deyadigan pirpochka. Qancha turadi bu? Bu 250 ming so'm. 250 ming so'm. İşletiligen bu? İşletiligen, ha. Kol getir gara kançı? 200 bin kıveririm, zoga buna. 200 bin son kıverirsiniz. Bu kolakta bu, yaşlı kolakta. Mantarları, ölçüleri, joyları. Yani bu, tuflu koyan önce olur, ha? Aha. Tuflu koyan önce olur. 200 bin son bakan, sizden için. Bana bu, ne iş bulduradı bunu? Bu 750 mi, bunu öleri kol getir gara gani 700 bin kıverim. 700 bin kıveririz. Aha. Bu, raboçu mu bu? Raboçu, hamasın. O dolur var ekan şeker. Ha. Aziz sana. Hop, kol getegeri nati yana? 700 ming so'm qo'yaman. 700 ming so'm berasiz. Mana tagidagi moykasi hamma narsa. Moykasi hamma narsasi bor ekan. O, ana. Mana bu nima mana bu sinib yotgan. Bu shart emas. Orada kelib qo'yaman. Mana bu bolalarniki, mana bu o'zi qancha turadi? 3-tasi komplekt oxirgi qo'lga teganiga 250 ming so'm bu. O'tib turasiz. Qancha? 250 ming so'm qo'lga tegadigan. Uchalasi? Ha, men beramchi agar dedingmi? Do'stlar, qarangiz, yaxshilab tomosha qiling. Bu kravat. Aha. Kravat yaxshi sostoyaniyada turibdi. Mana bu manej deyiladi. Mhm. Ichiga bolani solib qo'ysa, mana belancha yo'q hisoblab turib. Belancha yo'q. O'ynaydi ichida. Mana bu addenni baqa chiqadi bu. Ha, baqa chiqadi bu. Ha. 3-tasi adden addenni bo'ladi. 250 ming so'm. 250 ming so'm qo'lga tegadigan. Qo'lga tegadigani 250 ming so'm aka. Agar siz qidirayotgan bo'lsangiz, topdingiz mana shu yerda. Mana dazmollaydigan narsa. Aha. Ular 100 ming so'mdan sotiladi, ya'ni. Sal urinib qolgan ekan, kraskasi ko'chib qolgan ekan. Mana manej qancha? Bu 200 ming. Manej qo'lga tegadi, hamma yog'i yo'g'och. Mana tagida kodovkasi bor. Kiyim, kiyim polni kirib ketdi. 200 ming so'm aka. Tushunarli. Hop, mana bular ham sizdan? Ha, bular ham. Stullar qanchadan? Stullar 100 ming so'm. Stullar 100 ming so'm. Hammasi chexol qilib qo'yilgan, yangi qilib. 100 ming so'mdan tushadi bu narsa? Mhm. Qanchadan berasiz? 80 ming oxirlar. 80 ming so'mdan berar kerak mana bu stullarni. Televizor podstavka. Televizor podstavka mana, mana shu yerda, mana shu adashtirmaymiz. Qancha turadi televizor podstavka? 350 ming. 350 ming? Mana to'rtnasi bor. 350 ming so'm aka. Televiz o'ynadi. 350 ming so'mdan qancha beradi? 300 ming oxirgi narxi bilan. Sotilgan narxi. Mana bu chimana bu. Orqasidagi 150 ming sotiladigan narx, termo tagidagi bilan. Termo tagidagi. Bo'lni komplekt o'yna. Mana bu podstavka? U podstavka ham orada kelib qolgan bilan. 50 ming, 60 ming. Mana bu qadimiy haligi nima deydi? Servant. Servant-a? Qancha turadi bu? Bu 400 ming so'm bu sotiladigan narx. Ana bu ham sizdan, mana ular ham. Yo'q, ulardan ekan. 400 ming so'm ekan, biz ichkariga kiramiz 400 ming so'm deb. Так, do'stim, mana bu tyurmodan boshlaymiz. Tyurmo. Rabochiy tyurmo. Xuddi shunday. Aha. Oltita g'aladoni bor bular hammasi. G'aladonlari mana. Oltita g'aladoni bor ekan. Qancha turadi tyurmo? Bu spalniy garnitur. Aslida yo'q, shkafi bor. Shkafi bor. Ya o'zini sotadigan bo'lsangiz qancha? 550 ming so'm, 500 ming so'm sotilgan bularni. Italyanskiy Toshkent savmesni ishlangan. Italyanskiy Toshkent savmesni. Mana bu tyurmochi. Bu tyurmo
Anjonniki, o'zimiz ishlab chiqarilgan. 750 ming. 750 ming? Aytilgan narxi. Bo'ladigan 650 ming qilib beramiz. Tushunarli. Mana bu chi? Bu stenka sotildi bu ham. 2 million 100 mingga sotildi bu. 2 million 100 mingga sotildi. Dostlar mana yaxshilab ko'ringlar. 2 million 100 mingga sotilgan stenkani, sostanasi yaxshi. Qayerniki bu? Toshkent. Toshkent fabrikasi. Aha. Chiroyli ekan. Nechi metr bunaqasi? 3,5 metr. Bu uchi? 2,40. 2,30. 2,30. Yana bormi shunaqasidan keladim? Keladi endi. Kelar ekan. Mana bu kravat qancha? Kravat bu 350 ming so'm. 350 ming so'm qo'yib beramiz buni. Kravat 350 ming so'm. Machalka, matras emas bu. Kiyimlar do'n qancha? 120 ming, 100 ming sotildi ekan buni. 100 ming. Kravat bo'lish qancha? 300 ming bu. 300 ming. Mana bu. Bu 450 ming, bu rossiyski matras. Rossiyski. Originali bilan. İki tomonlama da. Shunarli. Mana bu qancha mana bu? Bu 1 million 200 ming aytilgan, 1 million qilib beriladi 2 kishilik bu. Bitta spalni. Bo'lmaydi shunga. Spalni bu ajramaydi. 1 million so'm aka. Mana bu qancha mana bu? Bu ikkita tumbichkasi bor va chekkada. Bu spalni 2 million, 1 million 800 qilib beriladi buni. Shifoner termo sotildi. Hozir spalni bilan ikkita tumbichka qoldi. Ikkita tumbichka. 1 million 800 ming so'm a? Aha. Mana ko'ringlar, qayerniki bu? Bu ham Anjon oldinga chiqqan, MDF da bo'lgan, laminat emas. MDF bo'lgan. Mana bu MDF mi? MDF da ular. Matraslari qanaqa? Matraslari ikki tomonlama bo'lgan. Tagi ham DSP. Hali qo'ndirmas. To'xtay. Qo'yaver. Endi qaranglar, mana shu spalni ekan. Ikkita tumbichka yo'q. Hozir mana bu spalni, mana bu tumbichka birinchisi, ha? Ikkinchisi pastda turibdi mana. Endi tumbichkani birinchisini ko'rsataman, qanaqa holatda. Chiroyli holatda 1 million 800 so'm deyapsizlar. Qancha endi 1 million 800 so'm deganingiz? Oxiri soqqa qo'lga tegadigan buni 1 million 600 qilib beramiz. 1 million 600 mingga berishaga ikkita tumbichka, mana bu spalni. Lekin spalni chiroyli holatda, lekin yaxshi sostanada. Ol borib ustida yotsa bo'ladi, ishlatsa bo'ladi. A, mana bu stenka qancha? Bu xo'sh, mana shifoner bilan termos sotildi. 2 million 400 mingga ketdi, uzayib ketish bilan. Shifoner bilan termos. Aha, termosi. Qanchaga ketdi? 2 million 400 mingga. Bu uzunligi qancha? Uzunligi 2,40 bo'lish kerak. 2,40? Aha. Shunarli. Mana bu. Termosi. Endi do'stim, mana bu Shifoner old qanotlik. Nechi metr bu? 2,5 metr. Tevadagi qoshlar bilan 2,5 metr joyiga tushadi. 2,5 metr. Qancha turadi bu? Bu 1 million 800 ming. Buni ham oxirgi narxi 1 million 600 ming so'm. 1 million 600 ming so'm berasiz? Aha. Qayerniki bu? Bu ham Italiya Toshkent savdo markazining komplektida. Mana bu vishilkalari bor, hali qo'yilmagan, просто terib qo'yildi buni. Qancha bu? Ichida polkalari. Mana tarafdan vishilka. Bu narsada bu. Mana vishilka fasli turibdi, hali teritgani qo'yilmagan просто. Yo'q bari. Yo'q bari. Chiroyli aka. Qo'lga tegarini qancha eng oxirgi narxi? Oxirgisi 1 million 600 qilib beramiz buni. 1 million 600 ming? Italiya Toshkent savdosi. Voy termon ko'rsatib o'tdi aka shuni. Komplekt. Mana bu chi mana bu. Bu kupen shifoner. Shifonerdan bu. 2 million 200 ming, ozgina kamaytirib beramiz. 2 millionga berasizmi? 2 million oxirgi narx. Yo, 1 million 800 degan. 2 million. 2 million. 2 million so'm ekan mana shu. Manga qarayapsiz? 2 million so'm. Manga qaray. Manga zamon ich qo'yib edi. Xo'p, do'stim qarang. Mana bu haqida
Endi mana bu spalni bilan tanishamiz. Spalni, spalni. Qayerdagi bu spalni? Andijon. Andijon. Andijanski. Andijanchasiga yasalgan. Chiroyli. Matras yaxshimi? Matraslar yaxshi. Buni ham tagi DSP. Ha, DSP-mi? DSP ekan. Hozirgi chiqitgan ponerdan emas. Ol borib ustiga yotsa bo'lar ekan. Qancha turadi bu? 1.800.000 minutda buni oxirgi narx 1.600.000 qilib beramiz. 1.5 millionga ham berasizlarmi? 1.600.000. 1.600.000. Mana bu tumbuchkasimi? Yo'q, bog'da bu. Keterilgan, buni bog'da bu alohida sotiladimi? Yo'q, bu alohida sotilmaydi, komplektiki bilan. Divani bilan sotiladi. Qaysi divan? Divan terilmagan hali, mana shunaqa divani bor. Boshqa divan bor, ha? Ko'rmasak ham nech pul ekan o'sha divan? Bundan 2 million qilib beraman. 2 million ikkita tumbasi bor ekan. Hatto bu tumbasi ko'rinib turibdi. Mana bu oldingizdami yo sotyapsizlarmi? Sotilgan. Sotilgan qanchaga sotildi? 800. 800ga nechi kilogrammli ekan? Nechi kilogrammli? 6 kilo shkeli. 6 kiloga o'xshayapti, 6 kilo 5 kiloga o'xshayapti. 5 yo 6 kilo. Katta emas. Ye, ma. Ma qizim. Так, endi do'stim, mana bu stenka qop ketdi. Rosa SR paytdagi stenka shikliga bu. Ya'ni Sovet paytdagi. Sovet payt. Nech metr mana shu? 2 metr bilan. 2 metr. Bunaqasiga 2 metr shikliga, 2 metr. 2 metr. 2.20 bo'lish kerak. 2.20. Qancha turadi buning narxi hozirgi vaqtda? Bu 1.600.000. 1.600.000? Qanchaga berasiz? Qo'lga tegadigan 1.400.000 qilib beraman. Bari buni o'barib o'rnata olmaysiz, o'barib o'rnatib. Azizlar, do'stlar, mana tomosha qilinglar. Ana narsa nima? Nima deydi? Chilimmi? Kalyan. Kalyan qancha? Kalyan bizniki emas, u tashab ketishgan. Tashab ketishdi. Ha, 100 ming so'm qancha? Mana endi sekin obzor qilamiz. Ichkarida nimalar bor? Ya'ni nimalarni sotib olsa bo'ladi va nimalar haqida informatsiyaga ega bo'ldinglar? Tomosha qilyapsizlar. Aziz obunachilar, agar mana shulardan sotib olmoqchi bo'lsangiz, bilasiz, Yashil bozorga kelishingiz mumkin, Namangan shahrida joylashgan. Yoki ekrandagi ko'rsatilgan nomorga telefon qilishingiz mumkin. Biz esa hozir jivoy holatdan so'raymiz. Nomoringizni jivoy holatda aytingchi. 94lik 253 27 27. 27 27. Ikkinchisi. Ikkinchisi 94lik 253 27 27. Shunali, biz esa mana shu yerda ko'rsatuvga yakun yasaymiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr azizlar, sog' salomat bo'linglar.